O'zbek xalqining satrlari. Мне очень понравился. Внимательно. Erkak kishining sadoqati ayol kishi kasal bo'lganda bilinar ekan. Ayol kishining sadoqati erkagi kambag'alligida sezilar ekan. Farzandning sadoqati ota-onasi kasal bo'lganda qariganda bilinar ekan. Chin do'st sadoqati boshingga kulfat tushganda bilar ekansan. Chunki do'st bir kishiga bo'ladi. Ey yelkasi yag'ir bollar, ot minsa o'pkasini uzaydiganlar, shunday bir do'st bo'lginki, o'rningni bosolmasin. Shunday bir farzand bo'lginki, doim yaxshiligingni eslab yig'laydigan bo'lsin. Ayolingga shunday bir yor bo'lginki, vaqt kelib o'tsang ham, vaqt kelib vaqtroq o'tsang ham yig'lab-yig'lab eslaydigan bo'lgin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.